oldu. Kılıp şu kogazga bitti, 82 yıl, aşıyla bugün kogazı kötar bakan, baş kılıp. Sahaptan jurnalist bloggerlerden telefonlarda kamera kütüdelerini alıp polis yaptı zalda. Lekin nimadan notariuslardan 5-chi yilgacha aşağıda yaşagan. Yaşay bürgen hanadanında 85-chi yil bir tamamlama zakis kesildi de noqonuniy zakis kesil vargan. Значит biz ham notariuslarni advokat qilib turib sudga olib kelsak bo'lar ekan-da degan fikr kelib qoldi bizda. Qaysi qonunda belgilanganki ona onamiz zakis bir tomonlama kesilib ketadi deb qonunda belgilangan. Narsaga aytib o'tmoqchimanki, o'sha vaqtda ikkita yer oldi sotib qilingan, bittasi notariusda qilingan 14 sotik joy, bittasi mahallada qilingan. Nima sabab? O'sha paytda notarius bo'lgan. O'rtoq prezident, bu qonuniy, qonuniy chora ko'rishinglarni, sotda ko'rayotgan ishlarni qonuniy va advokatlik qilyapti. Advokatlik qilyapti. Onamın şunçalik hazır kolu yok, bollarda kolu yok. Eski, eğer oğludan hapşırım olsa, kımakken cinayet yaptı, kıldık da boynumuzu kaptırıp giderdi, yol. Şu İslam Karim'in dağırda, şu Vorzakon bulup, bir razbor qilish uchun bir odamni dunyoni umurchayib ketgan bo'lsa ham o'z bobosini o'ldirgan degan gap menga juda og'ir botyapti. Men noto'g'ri rishini chiqarmasdim. Nimagaki shuning uchun birov singillarimni qo'lini so'rab kirmagan, odamni hayotini rishat qilyapti. Shuning uchun bunga o'lim bilan rishina bo'lardi u o'g'riga. Shundan Vorzakon tomonidan yoki Talajenis tomonidan hurmatli kuzatuvchilar. Aynı payetler biz hazır Anjon viloyati Asaka shahri Asaka tumanida turibmiz. Sababi mana Dehqonov Shuhrat akani xabarlari bor, bir necha kun oldin murojaatlarini e'lon qilganmiz. Sababi o'sha uy joy masalasi bundan 40 yil oldin dadamni soxta imzosi bilan mahalladan dalolatnoma, soxta dalolatnoma qilib, ammam o'zi nomiga o'tkazib olgan degan da'vosi bilan ish ijtimoiy tarmoqqa e'lon qilingan va bundan tashqari fuqarolik ishlari bo'yicha sudga ham berildi. Mana Asaka tuman fuqarolik ishlari bo'yicha tumanlararo sudda ko'rib chiqilyapti sud. Qiziq joyini aytaman sizlarga. Sud ishga ekspert jalb qildi, ya'ni notariusni jalb qildi. O'sha mahallada tuzilgan shartnomani haqiqiy yoki haqiqiy emasligi to'g'risida xulosa berishligi uchun. Endi notarius nima qilyapti? Kelib Azaka degan notarius ekan kelyapti-da shartnomani haqiqiyligiga baho bermasdan turib, u ishga delaga yopishib ketyapti. Uni davom muddatiga haqqi davom muddatini bekor qil degandek qilyaptimi sudyaga? Bu advokat, uzr, notarius, hurmatli do'stlar. Davom muddatini nimaga? Davom muddatini davom muddatiga uryapti bular. Aytib o'tib ketishim joizki, bu inson umrini yarimidan ko'pini qamoqda o'tkazgan. Chiqqan qamalgan endi Alloh saqlasin bu kunda. Lekin shuni aytamanki, peshonasi shu narsa bor ekan shu insonda. Shu umridan yarimidan ko'pi umri qamoqlarda, turmalarda, zonalarda o'tib ketgan ekan bu inson. Shu uchun, shu vaziyat uchun asosli ravishda shuni tushundi. Endi bu masalaga baribir ham hurmatli sudyamiz baho beradi. Asosli davo muddatini o'tkazib yuborgan, ya'ni chiqqanda xabari bo'lmagan, uy oldi sotdi o'lib ketganini, bu shuncha vaziyatlar bo'lganda xabari bo'lmagan ekan. Assalomu alaykum. Mana sud zaliga kirib keldik. Mana sud zalida anchamizcha ishlarni hammasini bildik. Vakolati yo'q, anchamizcha davo muddatini qo'llaydigan mana notariuslar, noto'g'ri hujjat chiqarib, noto'g'ri nima qilib, qonun chiqarib mana hozir so'z zalida ko'rib turibmiz. O'rtoq prezident mana shu ko'rib turibmizki, mana so'z zalida har o'zimiz yashab turgan xonadonimizdan, otamiz yashagan xonadondan benasib qilib, ammam shu ish uylarni totib olib, mana shu sason bo'lib shu so'z zaliga kelib ketib yuribmiz. Mana shuncha farzand. Mana ko'rib turibsizlar. Onamiz shu paytda yashab yurgan xonadonidan benasib bo'lib mashi xonadondan benasib bo'lib boshqa yerga borib yashab, tuhmat hisobida yashab, bosh qilib 6 farzandni olib borib tuhmat hisobida shunaqa yashab, qiyinchilik holatlarda yurgan. O'rtoq prezident
mana shu holatdan, mana qiyinchilik holatlardan mana kelib ketib, mana shu ahvolda mana sud zaliga kelib, nohaq mana onamni shunchalik hozir qo'li yo'q, bolalarning qo'li yo'q, hech qanaqa qo'li bo'lmagan. Manaqa hech qanaqa hech qasinisi qo'li yo'q. Bu oddiy bir sessiyadan o'tkazib olgan oddiy bir qog'ozni shu dadam qo'l qo'ygan deb haqiqatan ham tuhmat qilib shu qog'ozga bitta 82 yil ashi yili bo'lgan qog'ozni ko'tarib olgan vaj qilib. Aslida 82 yil ana shu yerda onam yashagan. 82 yil yashab yurgan xonadonida 85 yilgacha ashi yerda yashagan. Yashab yurgan xonadonida 85 yil bir tomonlama zaks kesildi deb noqonuniy zaks kesilib olgan. Qaysi qonunda belgilanganki, onamni zaks bir tomonlama kesilib ketadi deb qonunda belgilangan. O'rtoq prezident, bu qonuniy chora ko'rishinglarni, sudda ko'rayotgan ishlarni qonuniy va bolalarga kerak bo'lsa, mana shu farzandlarga mana shu uy joyida masalasini hal qilib berishinglarni iltimos qilib so'rab qolaman sizlardan. Asakan sotirda, Xo'jalik sotirda sudga kirib chiqdik. Notarial baho berdi dokumentlarga. Dokumentda noto'g'ri aytyapti notarial. Nimagaki u yashaganmi, yashamaganmi, uni nima farqi bor u yerda? Oldi sotdida dokumentga javob qilish kerak edi u. U dokumentga javob qilmay, ular ajrashib ketganiga yashaganmi, yashamaganmi deb shunaqa gaplarni gapiradi. Biz hozir Asaka sudida, Xo'jalik sudida sud davom etyapti. Notariusni chaqirsang mutaxassis deb, u nima haqqi borki, nima davom muddati o'tib ketgan deyishga. Davom muddati o'tib ketgan deydi. Undan tashqari, ham onamning imzosi bo'lmagan yerda, imzosi yo'q. Ular yashaganmi, yashamaganmi deydi. U nima daxli bor? U dokumentga nimaga javob qilish kerak edi? Dokument oldi sotdi shartnoma qanday bo'lishi kerak, qanday bo'lmasi kerak, shuni gapirish kerak edi. U davomini gapiradi. Davom muddati o'tib ketgan deydi. Holati bormi uni yo yo'qmi unga? Hozirda endi ertaga yana qayta ko'riladi, nima gap bo'ladi? Shu shartnomada ham dadami qo'li imzosi yo'q. İmzasını ekspert kılıcı verişti, soradım. Kıladımı kımaydım, o namalım hazırca. Aynı payette biz hazır Anjongluyat'a Asaka Asaka Tumanı'da mutluyuz. Sebabımını Dehkanım Şükrat Eken'in haberleri var. Birinci gün oldu, projelerini ilan kıyamız. Sebabı, o şey Ücoy meselesi bundan 40 yıl oldu. Dedemdi, sohta imzası bilen mahalleden dalalıklama, sohta dalalıklama kılıp ammam o'zining nomiga o'tkazib olgan degan da'vosi bilan ish ijtimoiy tarmoqqa e'lon qilingan va bundan tashqari fuqarolik ishlari bo'yicha sudga ham berildi. Mana Asaka tuman fuqarolik ishlari bo'yicha tumanlararo sudda ko'rib chiqilyapti sud. Qiziq joyini aytaman sizlarga. Sud ishga ekspert jalb qildi, ya'ni notariusni jalb qildi. O'sha mahallada tuzilgan shartnomani haqiqiy yoki haqiqiy emasligi to'g'risida xulosa berishligi uchun. Endi notarius nima qilyapti? Kelib Azaka degan notarius ekan kelyaptida shartnomani haqiqiyligiga baho bermasdan turib u ishga delaga yopishib ketyapti. Uni davom muddatiga haqqi bormi buni? Davom muddatiga osilyapti. Davom muddatiga nima qaratyapti? E'tibor qaratyapti. Advokatlik qilyapti. Biz bu advokatlik qilsa to'g'ri bo'lar ekan. Notariuslikdan ko'ra advokatlik qilsa to'g'ri bo'lar ekan. Ota-onasini birga yashagan, yashamaganliklari to'g'risida gapiryapti. U nima daxli bor? U hujjatga baho berish uchun ekspert sifatida jalb qilgan uni sud. Hujjatga baho berish kerak edi. Shuni suddan iltimos qilamizki, shu tomonlarni inobatga olishini so'raymiz. Mana onamda imzosi yo'q deyapti, notarius ham tasdiqlayapti onasining imzosi bo'lmaganligini. Otamda vakolati bo'lmagan, egalik huquqi bo'lmagan narsaga qo'l qo'ydi deb aytyapti, lekin qo'l ham otamniki emas, ekspert qilinglar, ekspertiza qilinglar deb aytyapti. Sudda iltimos qilamiz bu narsalarga e'tibor qaratishini. Lekin yana bitta narsaga aytib o'tmoqchimanki, o'sha vaqtda ikkita yer oldi sotib qilingan, bittasi notariusda qilingan, 14 sotik joy, bittasi mahallada qilingan. Nima sabab? O'sha paytda notarius bo'lgan. Nima sababdan bitta yerni notariusda oldi sotib qilyapti, bitta yerni mahallada oldi sotib qilyapti? Ha, uni ham mahalladagi imzoni ham
Mana bular o'g'illari aytibdi-ki, Dehqonov Shubat aka mani dadamning imzosi emas bu degan. Suddan shu narsalarga adil huquqiy baho berishini so'rab qolamiz. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan Mashhurat Esanov. Hurmatli do'stlar, hozirgi paytda Asaka tumanidamiz biz. Hurmatli do'stlar, bitta narsaga ahamiyat berishlaringizni so'rab qolamiz. Ya'ni biz hozirgi paytda suddan chiqdik. Eslaringizda bo'lsa, juda ham ko'plab muhokamaga sabab bo'lgan videoyimiz yuzasidan kelganmiz sudga. Ya'ni Vorzakon amaki haqida gap ketgan edi. Ya'ni Vorzakonlarning ichida bitta o'zbek inson salloq asosida ketgan video videoga mana hozirgi paytda sudda sud zalidan chiqdik. Sud zalida kuzatuvchi sifatida qatnashgan paytimiz bitta inson bizni xayolimizni, fikrimizni tortib qoldi. Ya'ni notarius xodimi. Notarius xodimining qanday vakolati borki, umuman o'ziga tegishli bas bo'lgan masalaga aralashishga, ya'ni uni mutaxassis sifatida hujjatga baho berish uchun chaqirtirilgan. Ya'ni o'sha oldi-sotdi shartnomasi haqiqiymi yo'q haqiqiy emasmi? Oldingi davrda qanaqa qilingan, hozirgi davrda qanaqa qilinadi degan maqsadda chaqirtirilgan bo'lsa-da, u inson o'sha joyda advokatlik qilayotganini biz fikrimiz tushunib yetdik. Ya'ni davo muddatiga osilyapti. Sudyaga yetkizmoqchi bo'lyaptiki, ya'ni sen davo muddatini bekor qilgan. Hatto davo muddati o'tib ketgan degandek davo muddatiga urg'u qilyapti. Biz tushunishimiz bo'yicha. Sababi vakolatidan suiiste'mol qilyapti deb tushundik biz. Advokatlik qilyapti. Ya'ni davo muddatiga urg'u beryapti. Sababi notarius advokatlik qilsa to'g'riroq bo'ladimi? Значит, biz ham notariuslarni advokat qilib turib, sudga olib kelsak bo'lar ekan-da degan fikr kelib. Davo muddatini bekor qil degandek qilyaptimi sudyaga bu advokat, uzr, notarius. Hurmatli do'stlar, davo muddatini nimaga davo muddatiga uryapti bular? Aytib o'tishim joizki, bu inson umrini yarimidan ko'pini qamoqda o'tkazgan. Chiqqan, qamalgan, endi Alloh saqlasin bu kunda. Lekin shuni aytamanki, peshonasi shu narsa bor ekan shu insonda. Shu umridan yarimidan ko'pi umri qamoqlarda, turmalarda, zonalarda o'tib ketgan ekan bu inson. Shu uchun, shu vaziyat uchun asosli ravishda shuni tushundi. Endi bu masalaga baribir ham hurmatli sudyamiz baho beradi. Asosli davo muddatini o'tkazib yuborgan. Ya'ni chiqqanda xabari bo'lmagan, uy oldi sotdi o'tib ketganini, bu shuncha vaziyatlar bo'lganda xabari bo'lmagan ekan. Endi yana bitta masala shu notariusga yana qadalamiz. Nima sababdan sud binosida bizni telefonlarni, bizni uskunalarni olib qo'yishyapti kameralarimizni? Nima sababdan notariusni telefoni billa kiryapti? Cho'ntagida paqillab ishib katta telefoni bor ekan, iPhone mi bilmayman endi modelini. Lekin cho'ntagida olib kiryapti. Mumkinmi notariuslarga telefonda sud zaliga kirish yoki bloger jurnalistlarnikini faqat olib qolishadimi telefonni? Shu masala bo'yicha mutasaddi tashkilotlardan, mutasaddi organlardan o'zini huquqiy bahosini berib qo'yishlarini so'rab qolamiz.